hammaga xayrli kun bugun sizlar bilan judayam ajoyib bo'lgan haqiqatdan ham tavsiya etishim mumkin bo'lgan shampun haqida gaplashamiz bu shampunni narxi dollar kursi bo'yicha o'n yetti dollarga ge to'g'ri keladi koreyada ishlab chiqarilgan faqatgina koreya aptekalarida sotiladigan shampun hisoblanadi buni bu shampunni qo'ldan sotib olish mumkin emas faqat aptekadan sotib olishingiz mumkin bo'ladi bu shampunni man sochi juda yam to'kilayotgan insonlarga tavsiya etaman undan tashqari sochi quruqlashayotgan yoki shampunda yuvgandan keyin sochi dag'al holatda bo'ladi masalan erkak kishi bo'lsin ayol kishi bo'lsin shampundan so'ng sochi dag'al qandaydir sochga o'xshamasdan qattiq bo'lib qoladigan holatlarda judayam ajoyib ta'sir qiladigan bu shampunni tavsiya etaman chunki bu shampundan keyin sochimiz namlanib oziqlanib ham undan tashqari to'kilishini ham oldini olib va mayin va siz istagan shaklga kira oladigan sochga aylanadi va to'kilish juda ham kamayib ketadi chunki soch qanchalik soch ildizlari quruqlashib borgan sari soch shuncha to'kilib boraveradi buning natijasida siz ham stress holatlariga kirasiz nega sochim uncha to'kilyapti nima sababdan to'kilyapti deb o'shanday narsalarni oldini olish maqsadida mana shu shampundan bemalol foydalanib ko'rishingiz mumkin foydalanib ko'rganingizda o'ziz ham judayham yaxshi ta'sirini foydasini o'ziz ham sezasiz bu shampunni masalan bir kunda bir marta boshingizni yuvsangiz faqatgina kechqurun foydalaning chunki o'zi aslida bosh ertalab emas kechqurun yuvilishi kerak u kechqurun qurish kerak va ildizlar ham yaxshi o'zini joylashtirib olishi kerak bo'ladi siz masalan ertalab yuvasiz va finlab quritib chiroyli qilib ko'chaga chiqasiz yo ishga yo o'qishga ketayotganingizda soch ildizlari zarar ko'radi chunki ertalabi havosi quruq havo soch ildizlarini quritib yuboradi va buning natijasi sochingiz to'kila boshlaydi yoki bo'lmasam soch ildizlaridan ingichkalashganligini sezasiz soch uchlaridan ikkiga uchga bo'linayotganini sezasiz mana shunday holatlarni oldini olish maqsadida siz kechqurun mana shu shampunni sochingizni yuvasiz va yuvganingizdan so'ng yuvayotganingizda boshingizni yaxshilab massaj qilib bir boshigizda bir daqiqacha qoldirib keyin toza suvda yuvib tashlaysiz mana shunday qilib ishlatishingiz mumkin bo'ladi yanada savollaringiz bo'lsa instagram kanalimga murojaat qilishingiz mumkin videoyimni ko'rganingiz va vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat kuningizni yaxshi o'tkazing